Ассаламу алейкум, барчаги яхшы малым, коронавирус вақтыда вирус блокаторлары жүдеем машхурликке ерішті. Кемдір уны зарарлы десе, кемдір файдасы кен екенін айтып отыяпты. Айнан шу саваларге бүгін жауап табамыз. Ва қалампроузның бүгінге мехманым, вирус топ проекта маркетинг бойча менеджері Малике Юсупова боладылар. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Рахмат. Келін бірінші навбатта вирус блокатор узы нымы екені хақыды бізге малымат беріп отсаңыз. Вирус блокаторлар диоксид хлорыдан файдаланган холда инсон организмини бактериялардан, замбуруғлардан, аллергенлардан химоя қилади. Яъни айнан атрофдаги инсон вирус блокаторни таққан холда атрофидаги ҳавони тазалаб беради. Қанча масофада демак химоя қилади вирус блокатор? Вирус блокаторлар 1 метр кубда химоя қилади, яъни айнан диоксид хлори ҳаво буғи билан реаксияга киришган ҳолда шар пайдо қиладида, айнан 1 метр кубда бўлган, яъни инсон атрофини тоза ҳавосини тозалаб беради. Тозалаб беради, тушунарли. Вирус блокаторлар ва коронавирус. Буларни бир-бирига қанчалик боғлиқлиги бор, чунки тўғридан-тўғри вирус блокаторлари айнан COVID-19 вақтида машҳурликка эришди. Ха, тўғри айтасиз, жуда яхши савол бўлди. Бунга бир неча сабаблар бўлиши мумкин. Биринчидан, коронавирус ўзи жуда ҳам odamlar qo'rqdi. Noma'lum kasallik juda ham tez tarqalib ketadigan butun dunyoda umuman qarshi bo'lib turgan paytda odamlar o'zi qo'rqqanidan, qo'rquv paydo bo'lganidan hamma narsani ishlatib ko'rishdi bu narsadan o'zini himoya qilish uchun. Yana bir sabablardan bittasi bu mashhur insonlar ham bu blokatorlarni taqishni boshlashdi. Bilamizki, odamlar mashhur insonlarga qanaqadir ishonch hosil bo'ladi. Endi ha, qaytarishadi ularni qilganini. O'zi virus blokatorlarni mana bizani kompaniyamiz 3 yildan beri O'zbekistonga olib turadi. Ya'ni bu antikoronavirusdan ancha oldin paydo bo'lgan blokatorlar. Dunyoda esa уже 10 yildan beri qo'llanib kelinadi. Yaponiyaning o'zida ham, Yevropada ham, Amerikada ham va aynan ularni mamlakatlarda ham xuddi shunday holat kuzatilgan. Ya'ni odamlar juda ham ko'p sotib olishni boshlashdi. Tushunarli. Mutaxassis sifatida nima deb ayta olasiz? Aynan nima uchun koronavirus vaqtida mashhur bo'ldi bu blokatorlar? Endi koronavirus ham bu ham virus. Boshqa viruslarga o'xshagan, faqat turi boshqacharoq virus hisoblanadi. Xavfliroq, ya'ni. Balki xavfliroq, to'g'ri. Xavfli chunki oxirgacha hali o'rganib chiqilmagan inson uchun. Bu blokatorlar ancha oldin paydo bo'lgan hisobiga o'sha paytda bo'lgan hamma bakteriyalar ma'lum bir viruslarga tibbiyot tomonidan tekshiruvlar o'tkazilgan, ya'ni sotuvga chiqarishdan albatta har bitta produkt tekshiruvlardan o'tadi va qaysi bakteriyalardan, qaysi viruslardan himoya qilishligiz hammasi har bitta sertifikati bor. Misol uchun biz ana o'zimizni xususiy saytimiz qilganmiz, aynan insonlar kirib o'rganib chiqishsin, ko'rishsin. Hamma sertifikatlarimiz o'tdi bor, ko'rsa bo'ladi qaysi bakteriyadan, qaysi virusdan himoya qilishini, qaysi allergenlardan himoya qilishini hammasini batafsil o'qib chiqsa bo'ladi. Tushunarli. Agar deylik, men mana shu virus blokatordan foydalansam, u qancha vaqtgacha meni himoya qila oladi? Amal qilish bormi muddati umuman blokatorlarda ham? Ha, albatta, har bitta produktga o'xshab, buni ham amal qilish muddati bor. Bizani Astor Alliance kompaniyasi bu aynan Yaponiyadan olib keladigan Ecom Air Mask masklar bilan 3 yildan beri olib kirsak, o'sha paytdan beri hali o'zgargani yo'q va aynan bu maskalarning muddati 30 kungacha yetadi, ya'ni 1 oyga. Bir oy davomida odamni atrofidagi havosini zararsizlantiradi. Tushunarli. U amal qilish muddati shunchaki tugaydimi yoki o'zidan qandaydir zararli bir bakteriyalarni ham chiqaradimi? Birinchi navbatda bu har qanday vaziyatda umuman zararsiz blokator hisoblanadi. Ya'ni inson uchun hech qanaqangi zararli tomoni yo'q, agarda faqatgina insonni o'zida individual xususiyatlari bor, bir xilida bo'lishi mumkin, qanaqadir allergiya sifatida. Lekin bunday holatlar mana biz уже 3 yildan beri shug'ullanib kelyapmiz, biror marta shikoyat tushmagan bu tomondan. Lekin bu
viruslarni aynan bir oy tugagandan keyin, ya'ni immun blokatorlarni uzr adashdim. Bir oy muddati tugagandan keyin shunchaki befoyda bo'lib qoladi xolos. Demak, o'zidan ortiqcha zararli bakteriyalar tarqatmaydi. Yo'q, yo'q. Tushunarli. Ayni paytda bozorlarda sifatli niqoblar, shu bilan birga sifatsiz niqoblar ham bor. Yana shuni qo'shimcha qilishim kerakki, virus blokatorlarining narxi 15 ming, 20 minggacha ham tushib ketdi. Lekin boshida virus blokatorlar chiqqanda narxlar 250, 300 ming edi. Buning sababi nima? Juda ham yaxshi savol bo'ldi. Haqiqatan ham bozorda juda ham turli xil blokatorlar ko'payib ketdi. Har bitta mahsulotda o'zini xususiyatlari bo'ladi, o'zini sertifikatlari bo'ladi, o'zini olib kelish va saqlash shartlari bo'ladi. Biz hammaga javob bera olmaymiz, faqat aynan o'zimizni, aynan Yaponiyadan olib keladigan Ecom, Air, Musk blokatorlariga javob berishimiz mumkin, chunki hamma kerakli saqlash vazifalarini ularni olib qanaq qilib olib kirish kerakligini, qanaq qilib oxirgacha yetkazib insonga to'g'ri yetkazib berish kerakligini amal qilamiz va bizani mahsulotimizni hamma sertifikatlari bor. Ya'ni biz mahsulot topkirishdan oldin aynan faktlarga, dalillarga tekshiruvlarga qolaversa. Tekshiruvlarga albatta ishongan holda bularni olib kiramiz. Bundan tashqari, aynan bizani mahsulotimizni FDA sertifikati bor. FDA bu o'zi nima degan savol tug'ilishi mumkin. Bu nufuzli Amerika nazorat qiluvchi organi hisoblanadi. Ya'ni aynan oziq-ovqat va tibbiyot produktlarini mahsulotlarini sifatsiz bo'lishini, bozorga aynan zararsiz, sifatli mahsulot kirib kelishini nazorat qiluvchi organ hisoblanadi. Butun dunyoda bu tanilgan organ hisoblanadi va buni sertifikatiga ega bo'lish mahsulotni haqiqatdan sifatli ekanligini isbotlaydi. Demak, ular bozorga sifatsiz mahsulotlarni kirishiga yo'l qo'yishmaydi, bir so'z bilan aytganda. Tushunarli. Keling, unda blokatorlarni, umuman mahsulotni soxta yoki asli ekanini qanday ajratish mumkin? Shu haqida ma'lumot bersangiz. Ha, juda ham turli xil ko'rinishda blokatorlar ko'p, ham to'rburchi, ham kichkina. Aynan biz olib keladigan Ecom Air Musk manaqa upakovkada bo'ladi va ularni upakovkasini yaxshi tomonki, u butunlay mana saqlab turadi. Ya'ni toki siz buni ochmagunizcha ularni xususiyati saqlanib turadi. Demak, iste'molchi sifatli mahsulotni mana shu kabi ko'rinishdagi, demak, blokatorlardan ajratib olishi ham mumkin. Mumkin. Albatta, ularni sotib olgan paytda bemalol qaysi dorixonada olayotgan paytda bu blokatorlarni sertifikati bormi yo'mi deb so'rashim haqli va albatta sotuvchi ko'rsatishi kerak, chunki biz berayotgan paytda hamma sertifikatlarni ham taqdim etamiz. Aytayapmiz blokatorlarni sifat haqida, lekin bilasizmi, xuddi shu ko'rinishdagi soxta virus blokatorlar ham bormi hozirgi kunda bozorda? Aynan shunday ko'rinishda yo'q. Boshqacha turli tuman xil bo'lishi mumkin, korobkada ham, paketda ham va hokazo. Aynan bizani olib kiradigan mahsulotimiz bunday ko'rinishda bo'ladi. Bu ularning xususiyatlaridan bittasi bo'ladi va yana bir farq qiluvchi xususiyatlardan bittasi bu ularning taqilish joyi, ya'ni bizda zan mahsulotlar juda ham qulay qilingan. Siz xohlagan joyingizga, xohlasangiz sumkangizga, xohlasangiz cho'ntagingizga yoki kiyimingizga qistirib olishingiz mumkin bo'ladi. Tushunarli. Ma'lumotlar uchun sizga kattakon rahmat. Ishonamizki, bizni tomosha qilayotganlar sifatli va soxta mahsulotni ajrata olishadi, deyma. Endi bu intervyudan keyin bundan tashqari umuman blokatorlar bizga qanchalik foydali, nimadan bizni himoya qiladi, nima uchun himoya qiladi? Shu kabi savollarga javob topishadi. Rahmat kattakon. Sizga ham rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat.